Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sizlar bilan Samandarbek. Hurmatli obunachilar, yana bugun biz bir xonadonga tashrif buyuryapmiz. Manzilimiz Surxondaryo viloyati Denov tumani Beshkapa qishlog'iga keldik. Bugun bizni mana shu yerga jo'natayotgan akamiz hozirda musofir yurtda ota-onalarni tabriklash uchun bizlarni jo'natgan. Jannatim onam, davlatim otam loyihasi bo'yicha kelganmiz. Hurmatli obunachilar, mana Umidjon ukamiz bilan birgalikda. Hurmatli obunachilar, mana ko'rib turganlaringizdek, gulimizda ham Jannatim onam guli yozilgan. İsmi ham yozilgan, xuddi shunday qilib Jannatim onam deb siz ham mana shunaqa gullar bilan yoki jivoy gul yoki sun'iy gul bilan ota-onangizni tabriklamoqchi bo'lsangiz, albatta bizga murojaat qiling. Men o'ylaymanki, sizni ham niyatingiz bor. Otamni ham, onamni tabriklayman degan niyatlaringiz bor. Shunday ekan do'stlar, albatta biz bilan bog'laning va ota-onangizni xursand qiling. Har birimizda ota-onamiz bizga omonat. Ota-onangizga bo'lgan mehr-muhabbatni mana shunday qilib izhor qilishingiz mumkin. Joy namoz yoki Qur'on kitoblar jo'natishingiz mumkin. Va sizlarga bizlar ekranda ko'rsatganimizdek hamma narsamizni solganmiz va uni ham sizga taqdim etamiz do'stlar. Hurmatli do'stlar, mana ko'rib turganlaringizda ichidagi narsalarni ham sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana ko'rib turganlaringizda bu kishi bu Qur'on kitobimiz ayol kishiga, bu Qur'on kitobimiz erkak kishiga. Erkak kishiga o'sha Qur'on kitobda hammasi o'g'il bolalarga qo'yilgan. O'sha mismoq, o'sha mushkambari ham, sog'otga qo'liga taqib tasbih qiladigani ham va bular hammasi. Ayol kishiga esa mana ko'rib turganlaringizda Qur'on kitobimizdagi ayol kishilar qo'yilgan, sog'otlari ham o'sha qo'li taqib tasbih qiladigan va mismoqlar, mana tasbihlar ham hammasi ayol kishini qo'yilgan bo'lsa. Undan tashqari mana ko'rib turganlaringizda ichkari ikkinchi pastki etajini ko'rsataman men sizlarga. Pastki etajda ham mana ko'rib turganlaringizda mana shu ham ayol kishilar bu erkak kishini qo'yilgan. Joy namozlarimiz juda moshni va qalin. Hech xavotir olmang. Hammasi chotki bo'ladi, moshni qilingan. Mana Qur'on kitoblarimiz ham baxmaldan bo'lgan. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Usti qismlari ham mana silliq. Hech qanday bir anosi yo'q. Mana ko'ryapsiz desa, silliq. Xullas, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek, ichki qismlarini ham hammasini ko'rsatishga harakat qildim. Agar siz ham ota-onangizni tabriklamoqchi bo'lsangiz yoki singlingizni yoki opangizni yoki qarindoshlaringizni tabriklamoqchi bo'lsangiz, albatta bizga murojaat qiling. Biz albatta sizlarning nomlaringizdan tabriklagan bo'lamiz do'stlar. Bu videoroligimiz ham o'zimizning kichkina vlogimiz, obzor qilyapmiz, chunki har bir borgan tumanimizda qisqacha obzor qilib YouTube kanalimizga joylaymiz. Uydagilarini videorolikka olmang, aka, faqat o'zimni tashlab bering deganlari uchun biz har doim o'zimiz mana shu vlog qilamiz. Agar bizga uydagilarini olib ijtimoiy tarmoq qo'ying desa, uni ham qilamiz desa. Siz nima desangiz shu bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar va obunachilar, ko'rib turganlaringiz bu xonadonga ham ikkita kabani olib kelganmiz, mana salafanda o'ralgan, yangi. Ular ham shunday edi, faqat ochgan edik. Topshirayotganda salafandan olib topshiramiz. Mana bunisi ayajonimizga, bunisi esa dadajonimizga, o'sha musofir yurtda yurgan akamizning nomidan. Bu bizning kanalimizdan besplatni. Bizning kanalimizdan Qur'on kitob, joy nomi sotib olamiz deganlar bo'lsa, bemalol dastavkamiz bepul. Murojaat qilishingiz mumkin. Jannatim onam bo'yicha loyihamizni ham sizlarni qanday mahsulot olishingizga qarab bizlar tashkillashtirib beramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Kanalni uzoqlashmaysizlar, like bos, esdan chiqmadi desa. Marhamat. Do'stlar, mana keldik, to'g'ri tashrif buyuryapmiz. Menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Mening asl umidvorim esa dadajonimiz uchun bu yerda bor hamma narsa, Qur'on kitob, zamzam suv, hamma narsasi bor. Ayajonimiz uchun ham hamma narsa shu o'sha ekalaringizga ham bir xil qilib hamma narsa joylangan. Shulardan Xudo xolasa foydalanib va undan tashqari joy namozlarimiz ham bor bu yerda sizlarga taqdim etiladi mana aka. Joy namozimiz ustiga ham yozilgan yaqinlaringizni yaxshi kunda hamda
tavallud topgan kunida eng yaxshi sovg'a berishni xohlaysizmi? Biz sizlarga ruchkali Qur'on hamda navorlarimizni tavsiya qilamiz. Ushbu ekranda chiqib turgan navor yoki ruchkali Qur'on kitob sizga kerak bo'lsa, ushbu chiqib turgan nomerlar orqali bemalol bog'lansangiz, Telegram orqali sizlarga rasmini hamda to'liq ma'lumotlarni berishadi. Hamda dastavka xizmatimiz bepul. Bemalol bog'laningizlarda hamda yaqinlaringizni xursand qiling. Shuni ham qo'shimcha qilmoqchimanki, ushbu navorlar, ruchkali qurollarni sotib olsangiz, bizni ham duo qilib qo'yishingiz iltimos qilamiz. Marhamat, bemalol bog'lanishingiz mumkin.